Qisiri aka bu yo'q, bormi? Qisirga 21 500 000. Suti ham bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, chorva sevara aka-uka, opa singillar, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa 9-may 2026-yil hafta kuniga shanba. Farg'ona viloyati Farg'ona tumani avval Xunajin bozori, hurmatli akalar, Xunajin yosh ko'chatlar, qisirlar hammasini narx-navolarni chiroyli qilib tanishtirib beramiz. Videoni boshida bir dona laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ko'rasizlar, hurmatli akalar. Chiroyli qilib video syomka. Mana ketdik bir boshli chiroylilardan. Chi. Boyaga necha pul qilishdim shuni? 16,5. Bunisi-chi? Buni 16 million toza. Mana. Qanchadan narx aytyapsiz aka o'zi bularga? 20 dan tushib beramiz. 20 dan ozmoz xayri bor. Chi. Qaytib oldiga bor. 20 million so'mdan ozmozga xayri bor, hurmatli akalar. Yoshlaridan, chiroylilaridan chiroyli qilib qisqa va lo'nda akalar. Past chiroyli qilib mazmunli video syomka qilib beramiz. Mana bu tomonda ham chiroylilari, bu tomonda ham, bu yerda ham, bu yerda ham. Sheb necha pul qilishdi buni? 12,5 qilishdi, sherigim oldida. Ha. Necha pul narx aytayotganini ham bilmaysizmi? Necha pul narx aytayotganini ham bilmaysizmi? Bilganda. O'shab turdi, oz kelaman, oz Bo'ldi, kelamiz. Olamiz ham bitta ma'lumotini bilib qo'yamiz hozir. Qisqa va lo'nda mazmunli video qilib beramiz akalar. Boyaga necha pul qilishdi buni? Aytaveringchi. 7 kam. 17 kam bor. Yoshi qanaqa buni? Bo'zekcha hali. 17 million so'm kami bor. Oling yaxshi narsa ekan. Shular tomonda estog'ulari. Boyaga necha pul qilishdi buni? Buni 17,5, 18 ga qo'ni qo'shnilar so'radi, bermadik. Ha. Qancha deyapsiz aka? Qancha kami bor? 23 kami ko'sti bor. 23 kami ko'sti bor. Ammo yaxshi narsa akalar, yaltiroqligi, hamma yo'g'i joyida. Necha pul bo'ldi aka bu? 18 million qancha ham akalar? Mana 23 million so'm bu mazmunli video qilib beramiz akalar, xudo xolasa. Bu mashinalarni yana qadama qilsak qiling. Necha pul bo'ldi aka? Aka qancha bo'ldi? 18,5. Bularga Yo'q, mayka olib keling. 18,5 bir oylik yumoni bor deyilyapti buni, hurmatli akalar. Bir oylikka yumoni bor. Shvedni birinchi qoringa, xudo xolasa yaxshisi. Shular mana. Ketdi. Keyin bozorni ichiga kiraveramiz. Hurmatli. Do'st, bu necha pul qilishdi? 16 million kam bor deyapti. 16 kam bor. 16 million so'm kami bor. Hurmatli obunachilar. Necha pul savdo qilishgan bilmaysizmi? Bilmadim, hozir kelib ushladim. Akam turadi. Ha, bo'ldi. 16 million so'm kam bor. Ketdik. Xolasa mollar serob. Bu tomonda ham. Bu tomon manimcha baraka bo'lganlar, hurmatli obunachilar. Boyaga necha pul qilishdi buni? 12,5. 12,5. Necha pul narx aytyapsiz? 14 million so'm. O'sha narsa. 12 million 500 ming so'm savdo ko'rib, hurmatli obunachilar. Bu tomonda ham. Shet necha pul qilishdi buni? 13,5. 13 million 500 ming so'm. Buylari bir 10ga tortadi. Bu yana bitta ko'chadi. Boyaga necha pul qilishdi buni? 13 qilishdi. 13. Necha pul narx aytyapsiz? 15. 15 million so'm kami bor. 5 million so'm kami bor. Bu tomonda ham suyuqroq hali. Boyaga nechi pul qilishdi buni? 13 million 200. 13 million 200 bo'ylari Hindiston. Nechi pul narx aytyapsiz o'zi? 15. 15 million so'm kami bor. Tomonda olasi, tomonda yana ham maydalashib, maydalashib ketilaveradi. Kichrayib. Bitta mallalarni narxini. Boy aka, bularga nechi puldan narx aytilyapti? 12dan bor aytyapmiz, kerim bor. 12 dan kami bor. Savdo ko'rdimi? Savdosi bo'ldi. Nechi puldan? 11 ga 10,5 so'rashdi. Buni 11, buni 10,5. Buni 11, buni 10,5. 11, buni 10,5, hurmatli eshitsalar. Shu narsalar xudo xohlasa tavsiya qilamiz. Bu tomonlarni ham ko'ramiz. Qo'lingizni ko'taring. Bu tomonni ham xunajinlar. Bu tomonda qisir xunajinlar. O, ash xunajin zo'r ekan. Bu tomonlarga ham o'tamiz, hurmatli obunachilar. Bag'an ovoz ana. Mana shu yerdan rosa chegar ekan akalar. Bag'an ovoz, bag'an xunajin. Voy aka, nechi puldan qilishdi ularni? 9 dan. Nechi puldan narx aytyapsiz? 10 dan. 10 million so'mdan oz-moz kami bor. Mana ukalar. Tomonda ham xuddi shunaqa bir xil narx-navolar. Yog'i novvozcha. Mana shu novvoz men ko'zimga yoqib qo'ygan uchun bitta narxini bilaylik. Bu aka nechi pul qilishdi buni? 13. Nechi pul narx aytyapsiz? 16 aytyapti-da, 13. 16 million so'mga 3 million so'm savdo ko'rib hurmatli shular. Ne bu tomonlar novvoz, novvoz. Qisir. Mana qisir hurmatli shu. Manzillar zo'r. Mana haqiqiy zo'ri. Tomondan ham. Voy, nechi pul qilishdi buni? 20 million. 20 million so'm. Qancha deyapsiz aka o'zi buni? 20 million qilish xolos. Yo'q, narx aytishingiz. Ya narxi 22 deyapti. 22. 22 xayri bor. Yaxshi narsa, bo'ylari bo'yga 5 kilo. Voy, aka nechi pul qilishdi buni? 18 million 200. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 20 million so'm kami bor. 18 million so'm. 18 million 200 savdo ko'ribdi. Yosh narsa hurmatli ukalar. 9 may hafta kuniga shanba 2026-yil. Avval Xunajin bozori. Bu aka bu nechi savdo ko'rdi? 26,5. 26,5. 26 million 500 ming so'm. Qisqa va lo'nda, qisqa va lo'nda. Mazmunli qilib video uzmasdan boshdan oxirigacha. Boyaga nechi pul savdo ko'rdi bu? Yo oldilaringmi? 100 ming kam 20. 100 ming kam 20. 100 ming kam 20 to'pol variantidan, to'pol liniyasida. Hurmatli obunachilar. Bir, ikki, uch, to'rttasini ma'lumotini oldik hozircha. Qaysi qo'y savdosi yomon qizyapti. Bu ham doktormi? Baraka bo'ldimi akalar o'zi ikkalasi? Ikkalasi baraka. Nechi pul? Ikkalasi 59 dan. 5 million 900 dan ikkitasi. Barakasini bersin. 5 million 900 dan bo'ldi. Hurmatli ukalar, shu joyda videosi ham ketsa yakunlayveramiz shekilli. Menimcha bo'ldi. Qisqa va lo'nda mazmunli videolarimizda, gap so'zlarimizda. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Hurmatli akalar, puli 30 million 800. Estonga ola. Videolarimizda, gap so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Hurmatli akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dollar keling mana. Ketaman.